Bu shuncha go'shtni nima qilasiz, og'a? Beshbarmoq tayinlaymiz. Sabrni qo'ying, og'a. Uylanmagan otni go'shti bu, og'a. Go'shtni mana shu yerda saqlang. Yaxshi, yaxshi. Shu videoni uylanmagan do'stingizga jo'natib qo'yinglar. Go'sht to'rang katta katta qilib. Tez saqlang, og'a, odamlar kutib qoldi. O, ana yaxshi. Oh, otni go'shti issiq ekan, to'rang, og'a. Со мной прятки, сен сладкий достарың саған согласен. Yog'lardan qo'ying, og'a, oshqozonga yangilik bo'lsin. Og'a jonim, jonim og'am, ko'proq qo'ying, yomon yaxshi ko'raman qizimni. Og'a, bu nima? Yerali, bu qarta bo'ladi. Aa! Келіңіздер, mehnat ауылы қазақша бесбармаққа үлкен жігіттердің тамағы бесбармақтың бірі болады. Kichkina jigitlarni ham tomog'i, kelingizlar beshbarmoqqa. Nomer 1 shu yerda.